jurnalistler keladi, yozib keladi, bir yangilik yo'q. Domillalar maktab quramiz deydi ham hech gap yo'q. Mana birov uyini oqlab qo'ydi, chimasa tun sinfgacha kelib o'qitdi, deb o'qitmadi. Men maktabga o'zimiz, men shaxsiy o'zim yerimdan joy beraman dedim. Domillalar qandaydir ki yoqtirmayapti, direktorlar kelgan ana ular jurnalistlarda hammasini ayni deyapti. Ana hech kina ilaj yo'q, men ichim kuyadi, qizlar o'qimay o'tyapti. O'g'ilbachalarda ham yarim-yartisi o'qiydi. Kuchi onasi, otasini kuchi bori, puli bori o'qitadi, puli yo'qlar o'qitilmayapti uzoqqa. Ana shunday bizlar yomon og'ir ahvolda, hali kapitalistik zamonda o'zdamiz bizlar. Hech yordam bordan yo'q hech yerda. Shuning uchun yordam bersin, maktab qurib bersin bizlarga. Joy bo'lsa, davlat Xudoga shukr Shavkat Mirziyoyev hammaga yordam beryapti, yaxshilik qilyapti. Shavkat Mirziyoyevga rahmat. Shu baribir bizlarga ham haq ajratadi, bir boshlasa. Yordam ham beradi xalq. Ana shu bizlar. Shuni yetkazolmayapmiz. Hech kim yordami tegmayapti. Kelgan domillalar ham va'da beradi, qo'shilmaydi boshiga. U direktor ham umuman maktab quramiz dedi, qurishga ham yordam bermadi. Ayniqsa kelgan jurnalistlar buzib qaytarib yo'ldan ana shunday qilyapti. Ana shu u yangi maktab bilan bu qishloqlaringiz orasi qancha kilometr? 3 kilometr. Ha. 3 kilometrga bachalar yozdasi ham qishdasi ham borolmaydi yosh bachalar. Yoz qishdasi yomg'ir qor, yozdasi to'piroq, kuchi qo'ymaydi. Shu 2 yil oldin yosh qizlar bordi, 3 kun 4 kun qanday umuman kuchidan o'tolmadi ham. Domillalarga gapiruvdik, 2 kun maktabga moshinmini olib borsin, kiyimi ham qo'ydi. Sovasiz bu yerda hozir. Mana o'g'ilbachalar, qizbachalar sovasiz. Yarim yartisi o'g'ilbachalarni oshna og'aynisinikiga qarshiga qo'yib o'qitadi. Uyog'i bor, eshak minib cho'pon bo'lib yuribdi. Boshqa nima yo'q, odamni rahmi keladi bachalarga. Otini yozilmaydi. Masalan, qizbachalar radumga borgandan keyin palatasini bilish kerak. Otini, familiyasini bilish kerak. O'qimay o'tgandan keyin qanday va unga qanday o'qitadi? Onalari ham shu yerda yashaganiki, shu yerda o'qimay o'tganda. Ana shu bizlarga shu qishlog'imiz shunday xor bo'lib o'qimay shunday o'tyapti. 50 ta xo'jalik bor, lekin qo'shni qishloqlar ham keladi. Bir yuzi shu 3 yil oldin 50 ta bacha ro'yxatga oldik. Ana shu ro'yxatni ham olib kutib qo'ygan mandan shu domillalar. Millaki bu yozimdan keyin mana birovni uyini eshik qurdiramki. Jami boshqa qishloqlar bilan qancha xonadon bor? Xonadan ko'p, men hisoblaganim yo'qda endi bor xonada. 150 xo'jalik bor. Bu yerda qatar emas, hammasi har yerga uy qurilganda. Buni nima qildi? Bu birovni uyida ko'chib ketdi, anaqa ochiq sizdi, bunga eshikramka qurdi, oqladi, partani ketirib qo'ydi, undan keyin o'zlari kelgan yo'q. Na birankin bir 4 ta bachani yig'ib o'qitgan yo'q. Bachaginalar xursand edi, mayli bizlar 3 sinfga shu yerda o'qisak ham. Bari daftar, ruchka oldirdi, sumka oldirdi, ota-onasiga o'qiymiz deb. Yo'q, umuman kelmay. Bir kun men yo'q edim, bitta chetdan kelganmi? Tekshirganki ham bir kishini olib ketgan ekan shu jobir. Ana yoshida o'qimadi, qolib ketdi. Endi foydasi yo'q. Yoshi ham 45 bo'ldi. Nechta bolalaringiz bor? 5 ta. Maktab yoshmi? Ha, maktab yosh. O'qiyaptimi? O'qimayaptimi? Yo'q. Bolalaringiz ham maktabga o'qimayapti? Ha. Yo'q-da, uzoqqa borib kelmay, kuchaytiradi, o'ylab, yana lishni tashishdi.